Korrupsiya bu adolatsizlikning eng xavfli ko'rinishidir. U oddiy odamlarning hayotiga salbiy ta'sir ko'rsatadi, imkoniyatlarini cheklaydi va adolatga bo'lgan ishonchni yo'q qiladi. Lekin biz birgalikda korrupsiyaga qarshi kurashib, adolatli jamiyatni qurishimiz mumkin. Har birimiz korrupsiyaga qarshi yordam berishimiz mumkin. Adolatli jamiyatning qurilishi bizdan boshlanadi. Har bir amalda, har bir qarorda adolatni tanla. Chunki bu korrupsiyaga qarshi kurashning eng muhim qismidir. Birgalikda adolatli kelajakni yaratamiz.